Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli Chinoz uskunalarining ashaddiy muxlislari, qadri baland aka-uka singillarimiz. Biz Toshkent viloyati Chinoz tumani Ernazarov qishlog'i M39 Bitungi yo'lining yonida joylashgan fermaga yetib keldik. Bu demak paxta ko'prigi bor, Eski Toshkent paxta ko'prigi. Shunda o'ng qo'lga kirganingizda Mirtexna tekstil bor. Shuning yon orqa joylashgan fermaga yetib keldik. Fermamizda bitta hozir ko'zingizlar ko'rishmi? Green 4 buqa sotilyapti mana. Green 4 bir dona qolgan. Sog'lom tani joni sog' buqa sotilyapti. O'zingizlar ko'ring, o'zi boqing, oq bosh. Buqamizni o'rtacha vazni chamamizda 350-400 atrofida. Bo'yi 1.25, 1.30 atrofida. O'zingizlar ko'ring, baho beringlar, hurmatli akalar. Buqa tani joni sog', sog'lom. Dars dorilarga emlangan ekan. Demak, mana. Yeb ishlar o'zi tani joni sog'. Hurmatli obunachilar, buni narxi 20 million so'rashyapti, 20 million. Kelishda bergan joylari bor. Bu 20 degan 20 million emas, har kelishda chiroyli qilib berishadi. Undan tashqari taroza olaman deganlarga 50 ming so'rashyapti, undan ham kelishgan joylari bor ekan. Demak, ko'rasizlar, yo'qsa o'zingizlar telefonda qoldiraman nomerlarini, telefon raqamlarini, o'zingiz telefon qilib aloqa chiqishingiz mumkin. Bu firma Abror raqamimizga qarashli, telefon raqam qoldiramiz. 97lik 333 22 54. Telefonlar 24 soat ishlaydi. Mana bu qamiz sog'lom, tani joni sog'. Demak, telefon qilsanglar bemalol 24 soat gaplashadi, o'zlari ko'rib tekshiraverasizlar mollar. Molimiz sog'lom. Demak, asosan beda, mana presslar bedalar bosib qo'yishgan, beda berishar ekan, silo, sin hammasilari bor. Firma bu. Sheylar sotilgan, bir dona buqa qoldi doxil. Shoshamiz akalar. Buqalar mana aka-ukalarimizga, buqani zo'rlari, demak, Chinoz tumani Ernazarov qishlog'ida. Buqani umumiy ko'rishlar. Oka charchamanglar, bozorlarni bersa kuninglar xayrli bo'lsa, sog' bo'linglar. Telefon raqam qoldirdik, telefon bemalol qilishingiz mumkin.